Assalomu alaykum, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi? Keling, sizga Greenleaf korporatsiyamiz, uning imkoniyatlari va cheksiz daromadlari haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Demak, bizning korporatsiyamizning nomi Greenleaf, ya'ni yashil yaproq ma'nosini beradi. Chunki bizning korporatsiyamiz ishlab chiqaradigan barcha mahsulotlarimiz tabiiy bo'lganligi uchun, ularning tarkibida hech qanday ximikat va GMO mahsulotlari yo'qligi uchun tabiiy eko brend mahsulotlarni ishlab chiqarganligi sababli Greenleaf nomi berilgan. Korporatsiyamiz 1998-yilda tashkil topgan bo'lib, 26 yildan buyon jahon bozorida, 2021-yilda esa O'zbekistonimizga qonunan kirib kelgan, 4 yildan buyon O'zbekistonimizda ham qonuniy faoliyat olib boradi. Hozirgi kunda 100 ga yaqin davlatlarga kirib borgan va o'zini qonuniy faoliyatini olib boradi. Korporatsiyamiz 6 ta eng rivojlangan va eng долгожительный, ya'ni uzoq umr ko'radigan davlatlar bilan hamkorlikda 5800 dan ortiq mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Ular Germaniya, Italiya, Fransiya, Shvetsariya, Yaponiya va Xitoy. Xo'p, korporatsiyamizni teng huquqli hamkoriga aylanib, korporatsiyani imkoniyatlarini va daromadlarini qo'lga kiritishingiz uchun bizga nima kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda korporatsiyani o'zi aslida oltita paketi bor. Sizga uchta paket haqida qisqacha ma'lumot beraman. Qarang, 28 200 000 so'm, 4 700 000 so'm, 1 140 000 so'mlik paketlar haqida ma'lumot beraman. Agar siz 28 200 000 so'mlik paket xarid qilganingizda, korporatsiya sizga 96 million so'm электронный pul plyus 60 tadan 90 tagacha mahsulotlarni sovg'a qiladi. 4 700 000 so'mlik paketga kirgan paytingizda sizga korporatsiya 16 million so'm электронный pul, ya'ni vaucher plyus 10 tadan 30 tagacha mahsulotlarni sovg'aga beradi. 1 140 000 so'mlik paketni olgan paytingizda korporatsiya sizga 3 200 000 so'm электронный pul shotingizga tashlab beradi plyus to'rttadan 10 tagacha mahsulotlarni sovg'a qilib beradi. Ya'ni korporatsiyangiz, o'zingiz hamkor bo'lgan korporatsiyangiz ishlab chiqaradigan mahsulotlarni ishlatib ko'rishingiz uchun, ya'ni uyingizga eko brend, tabiiy, ximikatlarsiz mahsulotlarni olib kirishingiz uchun korporatsiya sizga bularni sovg'aga beradi. Shaxsan o'zim 4 700 000 so'mlik paketda bo'lganim uchun sizga ham 4 700 000 so'mlik paketni batafsil tushuntirib bermoqchiman. Demak, 4 700 000 so'mlik paketga kirgan paytingizda korporatsiyada iste'molchi sifatida 50% скидка da mahsulotlarni olasiz plyus 10% keshbek PVdan berasiz. 1 140.